Nişaka, agar sir bo'lmasa ofitserlar qancha oylik oladi? Ko'p emas, 3 million 800 oladi. Voy, bu issiqda tinmay ishlab 1 oyda 3 million 800 oylik olasizlarmi? Men esa uyda yotib olib sizlarning videolaringni chiqarib, bundan ham ko'p pul topaman, aka. Zato biz halol ishlaymiz, birovning orqasidan pul topmaymiz. Sinib balasi, bobli bo, bobli bo.